Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, kelgandan beri bir like qo'ysa, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Leninizmda bo'ladi. Leninizmda малярка ishlari bo'lib turibdi. Bu yerda yana, xudo xohlasa, малярка ishlari bo'lib turibdi. Yana birisi. Bu yerda yana restoran. Restorandan inshaalloh like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Yana Jamshid usta bor bu yerda. Bosh sonda bu selfi. Bu yer, xudo xohlasa, oboy bo'ladi. Videolarni chiqarib boraveramiz. Ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa, bu ishlarni. Xudo aytaverasizlar, nomerlarimizni ko'rib qo'yamiz. Shunday ishlar bo'lsa, aytib qo'yaverasizlar. Bu yerimizda mana koridor ham oboy bo'ladi. Aytaverasizlar. Bu yoqda yana fasadi penoplex. Penoplex bo'lib turibdi. Bu yer ham, xudo xohlasa, сетка tortilib, kafelliklar uriladi. Ikki слой, besh слой. Shunday xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar. Bu yerda yana, xudo xohlasa, bu yerda ham poli bo'ladi. Pol bo'ladi. Stesha quyilib, polga qiladi bu yerga. Shu bilan bugungi videomiz tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nomerlarimiz bo'ladi, xizmat berasizlar. Xudo xohlasa. Jamshid usta shu yerga. Jamshid usta, like bosib bersinlar, ha? Boslar. STL berversinlar. Desana. Like, like, like.